Hamaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar hamda YouTube foydalanuvchilari va yakat uzgan ashaddiy obunachilari. Mana bugun 10-oktyabr hafta kuniga payshanba, Farg'ona viloyati Marg'ilon shahri kombinatda biz akalar. Bugungi video roligimiz Zahriddin Optimchini qo'rasidan bo'ladi. Haqiqiy arzonchi Option trendga chiqib ketyapsiz. Bu qo'yib kelish bo'yicha. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Juda kamtarlikdi yo'q bolalarda. Sizmisiz? Solingiz yaxshimi aka? Ishlab bo'lyaptimi? Xudoga shukr. Ha, bu qo'yni olib kelgandan keyin sal bunday ko'kragingizni ko'rsatib yuboring. Nima aka? Endi borimizda bilasiz-ku, Jasurbek aka. Hurmatli obunachilar, toza hisori Qo'chqorlarimizdan olib kelayotgan Zahriddinni qo'rasiga kelganmiz. Bu yerda ko'rib turibsizlar, 50 ta qo'chqorlarimiz, muqarrarlar. Mashalloh. Bular tish yorganmi deyman? Yo, Jasurbek aka, bular qo'zi, oldi 9 oylik, keti 8 oylik. Birasi 2 qo'chqordan ziyod, xudo xolasa. Qo'chqorlar lekin vaqtsiz bir kallilarini qaranglar, akalar. Tassillab ketganlar. 80 plus o'lchadi. 80 plus bo'ylar, ha? 80 plus, ha. O'lchadi o'radi. Ajoyib. Qani, qo'yib yuboringchi, ushlab menchi. Ha, mayli, olib chiqing yashini ham. Mana bitta qashqasi bor. Bitta qashqa bo'yi bor ekan-a? Qashqa bo'yi bor. Bu birinchi partiyamizda soni nechta? Zahriddin? Jasurbek aka, bu yerda 41 bosh. 41 bosh. To'xtab turing, to'xtab turing. 41 bosh, ha? Mana turishlarini qaranglar, jonivorlarni. O'ta go'zallar, ya. Necha oylik atrofidadingiz Zahriddin? Oldi 9 oylik Jasurbek aka. Oldi 9 oylik atrofidagi qo'chqorlarimizning holatiga, sifatiga bitta baho berib qo'yinglar, akalar. Shohtirboydan boqamiz deganlarga mana. 1-2 oy, 4 oy bor ekanda tish yorishiga. Bitta shohligi ham bor. Mana. Bir dona shohlik. Hozir ham 40 kilo tepa go'shi bor Jasurbek aka. Behazil 40 kilo qiladimi shu? Xudo xolasa, kam kelmaydi. Hisori kilo beraveradi Jasurbek aka. Ey gap. Yemoqchimoqlari qanaqa bular Zahriddin? Bir hafta garantiyasi bor. O'zi kelib tushgan bir soat bo'lmadi Jasurbek aka. Salom qilganimiz yo'q, bir charchoqlari chiqqani yo'q. Aha. Qo'ydi holatiga qarab. Ey gap yo'q, lekin qo'chqonlarga bor akalar. Har bitta obunachimizni qo'rasida mana shunaqangi go'zallaridan bo'lsin deganlar. Bittadan like bosib do'stlaringizga videolarimizni podelitsa qilib qo'yinglar. Bizda zo'ri bo'ladi Jasurbek aka, bilasiz-ku. Har doim mana shunaqa yiltiroqlardan olib kelyapsiz-a? Ilohim, doim shunday bilasiz-ku. Jasurbek aka. Haqiqiy toza hisorlarda endi akalar bular mana. Mana urug'ga mana 10 millionga bu yildan keyin qo'chqor olishmasin, bu yilgacha asrashsin mehnat qilib. Mana 10 million, 12 millionlik qo'chqor. Xudo xolasa. Mana akalar 9 oylik holatida живой вес necha kilo atrofida keladi ashk? Obshiga 60 plus minus. Obshiga. Oldi 70 kilo kam kelmaydi. Xolasa tortib olishaversin. Taroziga ham bexajolat. Taroziga ham beraveramiz. Alloh rozi bo'lsin. Zahriddin endi bularni qarang. Quyug'i, suyug'i. Arig'i yo'q, arig'i yo'q. Arig'i desam yolg'on bo'ladi. Yo'q, hammasi eti butun, xudo xolasa. Semiz qo'ylardi. Menga qarang. Optimga bahosini. Etingchi. Jasur aka, siz aytasiz-da bugun. Endi quyga qarab siz baho aytasiz. Men qo'yamanmi? Siz aytasiz-da. Men qo'ysam o'zim olib ketib qolishimga to'g'ri keladi. Men hozir qo'ram tayyor biraz. Bitta haliga nima deydi, xudo xolasa O'zbekistonda desam yolg'on bo'ladi-yu, bir Yevropa, O'rta Osiyoda bitta yagona qilib bitta qo'yxona solyapman. Ilohim, shunday bo'lsin Jasur aka. Endi hamma obunachimizning qo'ralari shunaqa bo'lsin, go'zal bo'lsin. Endi buni mana qarang. Optimga bahosini siz ayting. Men aytsam o'zim olib ketib qolaman qo'ylaringizni. Jasurbek aka, ko'ryapsiz, hamma har xil chiqarishyapti. Qo'ylar siz. O'sha olib ketadigan qilib ayting, bo'pti mana obunachilarimga. 3800 mingni hammasini olgan. Shu 8. Bo'lmadi. U narxni o'chirib yuboring, yirtib yuboring, boshqatdan. Yana kesoraylik. Ha, kesing uni. Doim so'raysiz siz. Qo'ylaringizga gap yo'q ekan. Zahriddin. Qarang, men qo'yingizni yerga urganim yo'q. U yerga urilmaydigan ham qo'y ekan-da. Degan qo'y emas-da. Endi borini aytish kerak Jasurbek aka. O'zingiz. Ya'ni hali bir qara jundichidek qo'y bo'lganda boshqacha savdo bo'lardi. Xudolasa baraka topishsin, olib boq, maza qilishsin bo'ldi, shuni o'zi yetadi. 308 dimi? O'chiring, boshqatdan aytingchi. 50 ming emas, 100 mingdan kam Jasurbek aka. 307 dan. 307 dan. Yana. Yana. Yana tushamiz. Faqat yana davrar ekansiz-da. Ha, 200 mingga tushib berdi. Ha, men qarang, o'zimga tortishayotganim yo'q obunachilarimga. Jasur aka bo'pti, xo'p. Shu nima deydi, chetdan sado keldi. 200 ming so'mdan kam, 3 million 600 mingdan ketdi hammasi. 306 dan. 41 bosh hammasini olgan. Yana. Endi sizniki bo'lmayapti Jasur aka. Endi hisob kitob bor. Go'sht yog'imiz. Obshiga hisoblasa 35 kilo plus minusda go'sht yog'i Jasurbek aka. Go'sht yog'i ham, ha? Aha, obshiga hisoblasangiz ham. Lekin qo'chqonlarga akalar bitta baho beringlar. Lekin yana yumshataman sizlar uchun. Ya, ya Jasurbek aka. Ey! Jasurbek yomon aytmadi. Endi uchlarini pastda qo'ymayman. Alloh rozi bo'lsin. Lekin hozir borib ko'ryapman-da, misol Qirg'izistonda qo'yib turib, u 75 mingdan tortib berishayotgan joylarini ham ko'ryapmiz.
odamlar borib olyapti. 75 ming. Men qaraydim. 60 ming hisobla olishaversin. Bizda u 5 ming to'g'ri emas, 15 ming arzon o'sha 75 minglik. Hozir mana shunaqalarda bundan ham semizlari necha pul sotilyapti bozorda? Bozorda 65 minggacha tortib berishyapti. 60 bilan 65 ta oralig'ida, to'g'rimi? Erkakchaga. Ha, erkakchaga bor realni narsa. Qo'qon optim bozorida ham, Marg'ilon optim bozorida ham. 65 ming, 60 ming, 65 minggacha semiz qo'chqor. Bular eti butun. Jasurbek aka. Lekin bular ko'chat narsalar. Ko'chat ham bor, eti ham yaxshi, xudo xolasa go'shiga ham to'g'ri keladi. U ayrim o'g'irlaringiz. Hozir uchu nechida to'xtadingiz? 6 da. 3 million 600 ming so'mdan 200 mingdan kam. Yana o'sha joyga 100 ming o'tdi. Yo'q, Jasur aka. Zahrida keling, video cho'zilib ketmasin. O'z nechta qarta ko'rsatamiz? Bozorda ham bermaydi. Qarang, yana bitta narsasi hisobga oling. Jasur aka hozir kelib tushgan bo'yicha siz video qilyapsiz. Qo'ydi bir kun charchog'ini chiqarib bir salon qilsam, bu qo'y vabshe boshqa narsa ko'rinadi ular endi. O'zlari pardozini qilib olishadi obunachilar. Keling, qarang, holatini usta go'ngi bilan. Bitta so'rayman, bo'ldi, narxiga sig'maydi. Yo'q, endi so'raydigan. 3.5 dan obunachilarimizga xursandchilik bilan. 600 ming so'mdan yomon aytmadim. Chetdan sado kelyapti. Yo'q, sado bir marta quloq solasiz. Endi olishga. Hoji tog'alarimiz, hoji onalarimiz duo qilishadi. Ketdi, bering. Men aytganman. Duo qilishsin. Shuning uchun ham xudoga shukr. Mana shu qo'ylarni qo'ysotyapmiz, Jasur aka. Shuning uchun. Alloh rozi bo'lsin. Bu qo'ylarni boru, yomon degan odamni o'zi yomon-da, to'g'ri gapda. Qo'ylar haqiqiy elita tanaqadan. Bu qo'ylarga men faqat narxiga talashib berishim kerak xolos, obunachilarimiz maza qilay. Hoji tog'alarimizdan ketdi, Jasur aka. Yarimdan. Hammasi o'g'inga O'zbekiston. Yarimdan, bering. Jasur aka kam bo'lib qoladi, Jasur aka. Yes, siz 600 mingdan ketdi tamasinga bo'ldi, xayriga o'tib beraman. Yo'q, o'tib bermaysiz. Ozginadan yo'li bor. Mana shu video. Yo'l qilib beraman 3600 mingdanga. Ozgina xayr bog'laganman. O'tib bermaysiz. Jasur aka, endi ozgina bo'lyapti. Mahnoni ham ko'ryapsiz o'zingiz. Ko'p emas, ozgina. Foyda qilmaydimi? Yo'q, foyda qiladi Jasur aka. Ozgina ham dumalatib sotamiz. Shuning uchun tez tugaydi bizda qo'y doim. Bilasiz Jasur aka. Ber deyapti uni. Ketdi. Bo'pti Jasur aka, xursandchilik bilan. Kuling boshqatdan. Bo'ldi, baraka topishsin. 3.5 dan ketdi tamasi. Yashang. Qadrli do'stlar, mana 3 million 500 ming so'mdan optimga Jasur aka tanlab olish. Keyin tanlab olishga 200 ming so'm yuqori, 5 ta olganga kamida 5 ta tanlab olganga 200 ming so'mdan yuqori, eng kichigi. Mana shu eng kichigi, mana shundan olganga 200 ming so'm past, bo'lishi 3 million 300 ming so'mdan. Mashinalar. Bo'lish magazin narxi, 3 million 300 ming so'mdan. Magazin narxi qilib aytaylik. Mana bunaqa qarang, ichida kattasini, kattasini terib olamiz, mana shunday ichidan kamida 5 ta olganga 3 million 700 mingdan qilib beraman. Bitta ikkitaga bo'lmaydi lekin. Endi qarang, 100 ming 200 ming deng. 200 ming so'm Jasur aka. Endi 300-400 ming emas, 200 ming so'm razinasi bor. 200 ming orqaga 200 ming oldi. Endi katta kichik. Kamida 5 ta olganingda, 5 ta ichidan eng zo'rini tanlab olaman deydigan bo'lsa, 3 million 700 ming, yo bitta ikkita olamiz deydigan bo'lsa, 4 million so'mdan qilib beraman. Hozir aytib qo'yaylik. Bitta ikkita ichidan tanlab olaman desa, 4 million qilib beraman. Gap, endi holatga qarab imkon qadar, holatga qarab kelishtirib beraman. Kelishtirib beraman. Tayoq taylab o'rtasidan bo'la olaman deysiz, shu optim narxda ketaveradi uchar. Barakasini bersin, do'stlar. Ba'zi ham qiynavordik. Endi baribir misol 100 ming so'm, masalan, bozorda ham biz sotamiz, endi optim tez-tez bo'shasin degan ma'noda aytyapmiz. Bo'ldi. Yana keti bor. Keti borasiz, ikkinchi partiyani chiqaramiz, kichikroqlarini bir. O'zi necha partiya ko'rsatamiz? 2 partiya. Bo'ldi, gap. Do'stlar, endi ikkinchi partiyamiz olib chiqamiz. Sizlar mana endi ikkinchi partiyamizga puli yengil va hozirga chiqargan qo'chqorlarimizdan kichikroqlari. Necha oylik? Qorasi boshqa Jasurbek aka bularni. Necha oylik? Bular 8 oylik Jasurbek aka. Qorasi boshqa xolos, zoti bir xil. Zoti bir xil, qorasi boshqa. Naragilar bilan bir xil. Go'shunalishiga yaxshi, xudo xolasa Jasurbek aka. Endi hozir ana qo'chqorlarga ishqvoz bo'lib ha, buni endi boshqacha ekan deb o'ylamanglar. Kichikroq Jasurbek aka, bular kichikroq. Faqat yoshroqlar akalar. Narxi ham arzon, ancha arzonlar nisbatan. Bo'ylari 75 plus minus doramiz. Oldi 75, keti 70 Jasurbek aka. Nechta soni buni? 24 bosh, 25 bosh. 25 ta. Qo'chqorlar yemoq ichmoqlari qanaqa? Bir hafta garantiyasini beramiz, sinov olishaveradi, yeb ichishga javob. Ey, gap yo'q, qo'chqorlarga. Bizda qo'yganlar bilishadi Jasurbek aka, u garantiyasini beramiz, yeb ichishga. Endi bu sifati zo'r ekan. Gap yo'q, o'g'ansam narxini oshirib yubormayman, nima zahmat. Jasurbek aka arzon xudo xolasa. Arzon qilib berasizmi obunachilarimga? 200 ming arzon ulardan, bo'laveradimi? Erkakcha, dangali. Jasurbek aka mayda juda emas, 3 million 200 ming. 3 million 200 dan. 200 ming arzon deb turib, hozir 200 ming. 300 ming arzon bo'lyapti, 200 dan. Yo'q, yumshating, keling. Bo'ldi, 3 million 200 dan ketdi. Yay, bunga bo'lmaydi, keling. Ana obunachilarimiz kelishdi. Qani, sizlar omadli bo'lasiz. O'zingiz ayting bo'ldi. O'zingiz ayting. 3 ta. Ya, Jasurbek aka. 3 ta. Yo, 3 ta tushmadi. 3 ta menga tushmayapti. 3 ta oshig'iga men obunachilarimga qanaqa tavsiya qilaman? Yo, 3 million 200 mingdan yo'li bor Jasurbek. Yo, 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 og'ir. Bular endi men qarang 32 kilo, 33 kilo go'sht qilmaydi-da. 30 kilo plus minus go'sht yog'i. Ketdi o'sha 3 ta.
Optim ya. Jasur Bey'e bitta narxda mana dangal bo'lishar, ya'ni 3 million 100 mingdan bo'lsa sotdim. Talla olishga 3 million 200 mingdan mayda keyin kichikdan o'zim chiqarib bersam 2 million 800 mingdan. Mana realni bo'lishi. Maydalagan. Yo, 2 million 800 ming so'mdan Jasur Bey'ga chiqarib beraman. 100 ming so'mlarimiz oldi qabaqa qilmaydi. Keling, oyog'ini qisib olardi hozir. Oyog'i singanda go'sh olardi. Keling, ketdi. Jasur Bey'ga yomon aytmam. 3 million 100 mingdan optimga ketdi. Telefon qilishaversa yana ham kelishamiz xayr. Arzonchiligingiz qatta qolyapti. 100 mingga keling. Endi mana issiqda quyoshda qorayib ketyapsiz. Bering. Qo'ylarni rangini olib qo'ymaylik. Sotdim obunachilarsiz. 3 ta. Ketdi bo'ldi, barakasi bersin. Hurmatli do'stlar, 3 million so'mdan optimga mana qo'chqorlarimiz. Tanlab olish plus minuschi. 200 ming so'm yuqori, 200 ming past. 100 ming 200 ming plus. 100 ming 200 ming minus. Ishqozlari bo'lsa aloqaga chiqib ko'rasizlar, qadrli do'stlar. Qo'chqorlarda 1 hafta sinovlari bor, yemoq ichmoqiga. Aloqaga chiqib ko'rasizlar, hammaga omad, bizga ham zayr olasmanglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.